Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun bitta shokolad uyni ko'ramiz. Bunaqa uyni orzu qilmasdan iloj yo'q. Faqat orzu qilmasdan sotib ham olish kerak lekin. Xo'pmi? Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Prosta bomba uy sotuvda. Sabrli kuni tomosha qilib, yaxshi niyat ila kommentariyada izoh qoldiramiz. Xo'p, kelishdingmi? Ketdik, boshlaymiz. Do'stlar, bugungi hovlimiz Do'stlik hududining Obod mahallasida ekan. Hovlimizning darvozasi juda ham sifatli, oq rangli temirlik darvozalardan. Shundoq bu hovliga kirganimizda kim ham bu hovlini orzu qilmaydi deysiz? Pulim bo'lganida naqd o'zim sotib olgan bo'lar edim, hammayli. Demak, uyimizning darvozasi kirganimizda bu yerda juda ham chiroyli naves va darvozaxona deb atashimiz mumkin. Bu joyga siz 4'te, 5'te, BYD, Captio, Malibu, Lube maşinaya sığdırıp koyulaz. Remontlar hakkında malumot berib o'taman. Xo'p, birinci o'rinda bugünkü manzilimizda aytib o'tamiz. Samarqand shahar Do'stlik hududida joylashgan 2 etajlik chiroyli xonadon sotuvda. Yangi qurib bitirilgan, hali hiç kim yaşagan yok, o'z egasini kutmoqda. Yer maydon 3,5 sutlikka qurilgan, xonalarimizda umumiy maydoni 260 metr kvadrat plus podvali ham bor. Uyga kiramiz, yashaymiz. Bu yerda 2 ta yashil hudud qilingan va darvoza xonamizga kelajakda bu yerga siz to'g'ri kravat qo'yib qo'yishingiz mumkin. Yozdi kuni bemalol dam olishingiz uchun to'g'rimizda oshxona uchun ham montaj qilib ketgan, ya'ni yozgi oshxonaga sharoitlar bor. Hozirgi kunda ko'pchilik barbekyu, marbekyu shunaqa narsalar qilishyapti-ku. Mana shunaqa narsaga mana shu yerda joy bor do'stlar, mana bemalol. Xo'p, to'g'rimizda tashqaridagi sanuzel va podvalga tushish joyimiz mana shu tomondan, devorlarimiz travertin, sokullarimiz kafilda, yashil hududni ko'rdik, patologlarni ko'rsataman, tunuk kafon bo'lgan, devorlarimiz travertinda ekan, yaxshi temirlik darvoza qo'yilgan. Endi xonalarni o'tamiz. Demak, 2 etaj, menga eng yoqqan tomoni mana balkon bo'ldi, juda ham chiroyli ekan. Fasadga gap yo'q. Xo'p, kirish kafilda, qani ichkariga kirib olamiz. Menimcha ayoq kiyimni yechib olamiz, tozalangan ichkari. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, xonalarni ko'rib chiqamiz. Kirish bo'ladi, xol qismi, 2-chi etajga chiqish zinamiz va bu yerda eshiklarga ham e'tibor berib o'tingizlar. Bu yerda sifatli mahsulotlardan foydalanilgan, ya'ni eshiklarimiz, stroy materiallarimiz hammasi yaxshisidan, mana bular krashinli eshik bo'ladi. Taxminan 5 million so'm tursa kerak har bir donasi. Xo'p. Derazalar ham xuddi shunday. Yaxshi plastik uy, 2 qavatli romlar. Mana shunday ko'rinishda radiatorlari bor, issiqlik tizimlari qilingan. Endi devorlarini tomosha qilamiz. Klassikaga urg'u berilgan uy bo'lyapti remontlari. Bu mehmonxonamiz ekan o'rtoqlar, mehmonxona. Ayoqdagilar laminatda. Negadir laminat sal arzonim ekan, laminat bilmadim qani. O'ynagan ne bo'ldi? To'g'rilab olamiz agar. Xo'p, patologimiz bomba, natijnoy yonlari oq yuksak kartonda shakl qilingan, led chiroqlar va qandillarini ko'rishimiz mumkin. Tez-tez ko'rsatishga harakat qilaman, kattaroq uy buning uyimiz. Video cho'zilmaslik uchun oshxonaga o'tamiz. Mana oshxonamiz. Prosta vau. Bitta gaz plita qo'yamiz, vetishka qo'yamiz. Tayyor, xolodilnik, mebel texnikaga hamma narsa sharoit qilingan. Oshxona mebellarimiz bor, akrildan va fartuklarımız kafilda. Bir yurda ham deraza bor va patolog mana shunday ko'rinishda ekan. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega. Endi birinchi etajdagi sanuzelni ko'ramiz. Vau, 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 mana ularda stiralka, mistiralkaga qo'yishga joy, montajlar qilingan, muvallik va vannasi. Devorlar kafilda, suv, gaz, svet, kanalizatsiya hamma narsa mavjud. Bugungi hududimiz shahar hududiga tegishli ekan. Obod mahallaga kirgan, sentral kanalizatsiya hammasi bor ekan. Mana bu bitta spalni. Yoshi kattalar bo'lsa uyim oilamizda, ota-onalar uchun, yoshi katta ota-onalarimiz uchun birinchi etajdagi spalni bo'lar ekan. Bu yerda ham deraza shundoq yonboshi tomonga qaragan ekan. Patolog bir mana shunday ko'rinishda. Xo'p, 2-chi etajga chiqamiz. Mana bu yerda bilmadim, nimadirlar bor-da mana shuning tagida. Ketdik, 2-ga ko'tarilamiz. 2-chi etajlarimiz ham, zinalarimiz ham juda ham chiroyli ishlov berilgan ekan. Do'stlar, marhamat, devordagi aboylar va patologlar qandillari. Kompaktli uy, unchalik ham katta emas, ixcham, shinam.
Hashamatdan ko'ra mana shunday minimalizmlar ko'pchilikka yoqsa kerak menimcha. Nima dedingizlar? Minimalizm baribir zo'r, ha? Xo'p, tepadagi xonalar. Marhamat, tepada faqat spalniyalarni ko'rishimiz mumkin. Demak, bu yerda bitta spalniya va mana bu xonalarni hozir ko'ramiz nima ekan. Garderobli xona. Va ikkinchisi sanozel bo'lsa kerak. Da. Mana mana shu xona uchun maxsus sanozel. Patologlari, derazalari. Xo'p. Bu yerdagi xonamiz o'g'il bola uchun va qiz bola uchun alohida spalniyalar bo'lyapti. 5 ta xonadan iborat plus oshxona va podval qismi ham bor. Va bu yerda yana bitta spalniya marhamat ko'rishingiz mumkin. Mana patologlari, devordagi abuylarga gap yo'q. Va ikkinchi etajdagi umumiy sanuzil общий yuvinish xonasi bo'lyapti. Balkon oldi. Xo'p. Menga eng yoqqan tomoni mana shu balkonchik. Juda zo'r. Yozda kuniga zo'r asfaltda bu balkon. Xo'p, balkonda mana ikkinchi etajdan shunday hovlimizni yuzini ko'rsatib qo'yaman. Juda chiroyli-ga, oyoqdagilar bir uschatkada. Tippalari tomlar tunuka qilingan. Shig'ishdan ko'tarilgan chiroyli xonadon. Xo'p, hamma narsani ko'rdik. Podval qoldi, podvalga tushib o'tirmayman. Demak, bu uyimizga 175 000 dollar pul so'ralyapti. Yana kelishtirib beriladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekran raqamlariga telefon qilamiz. Manzilimizni bir bor tushuntirib o'taman. Samarqand shahar Do'stlik hududi. Zapravkadan kirganda mahallalarda ichida hech qanday sinos-pinos degan masalasi yo'q buni. Kadastr bor. 3,5 sotix 260 metr kvadratga qurilgan uy bo'lyapti. Qiziqqanlar telefon qilamiz. Hammaga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin. Videoni kuzatishda davom eting. Bizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.